60 mingdan yuqori so'ralayotgan 3 xonali tayyor uchastkani обзор iga kelganmiz. Agar дом qidirayotgan bo'lsanglar, 2 xonali дом ni puliga gaplashib qo'ydik. Narxni taxmin qilib turinglar. Turgan manzilni shahardan unchalik uzoqda emas, Zangiota tumani, Yoshlik postidan atigi 1-2 kilometr kirganda bo'ladi. Umumiy maydoni 1-2 sotixga tushgan 3 xona tayyor, kirib yashab bersanglar bo'ldi. Bismillah, обзор boshlaymiz. Xollarigacha joylari ajratilgan, bir qavatli bo'ladi. Xona bo'ylab kiraverar ekanmiz. Chap tomonimizda ayollarimiz yaxshi ko'radigan oshxona, o'ng tomonimizda mehmonxona va umumiy санузел largacha qilib qo'yilgan. Xona bo'ylab kiraverar ekanmiz. Bitta kattalar uchun yotoqxona, bitta bolalar uchun yotoqxona, undan tashqari orqa xollarigacha joylar ajratib qo'yilgan. 1-2 sotixlik компактный variantimizni faqat sababchi bolalarning nomida 2 xonali дом ni puliga, ya'ni 58 ming dollarga xarid qilsanglar bo'ladi. Doimgidek video описание tagida egalar nomerini qoldiramiz. Ayrim jihozlar qoladi, ularni egalaridan to'g'ridan to'g'ri kelishuv asosida bizlar nomimizdan eng kelishilgan narxlarda baraka qilsanglar bo'ladi.